мама, мама, мое сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве, я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть так. Ассаламу алейкум, хурматли азизлар, біз Чордара махалласига ташриф бергамиз. Бу ерда Матлуба Амановнани, яъни Матлуба онамизни ajoyib bo'lgan tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Birinchi galda Rossiyadan turmush singillari Dilafruz opam, nomlaridan kuyovlari Ilhom akam, jiyanlari Gulruh opam, Mehrangiz opam, Dilnur opamlar, o'g'illari Shahzodbek akam, ya'ni Dilafruz opam o'g'illari Shahzodbek akam nomlaridan, qolaversa Matluba opamlarning o'zlarining qizlari Nargiz opamlar nomlaridan ajoyib tilla buyumlar bor ekan. Kiramiz, birgalikda xursand qilamiz. Qolaversa Matluba opamlarning nabiralari shu yerda bor. Gulzoda opamni ham 18 yoshlardan o'tkazib, qo'shiloq bayramlarini tabriklab qo'yamiz. Kiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli qadri baland, qadri donlar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shu joyda bo'lgan fayzli dargohda, fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz, albatta va hurmat va ehtirom bilan. Bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan ajoyib insonni, mehribon onani davraga taklif qilmoqchi edim. Albatta shu yerda bo'lsalar, Matluba Amanovnani, ya'ni hurmatli ustozimizni davraga taklif qilardim. Bitta gulduros sanchaklardan bir joyga boshlar. Assalomu alaykum, Matluba ona tavallud ayyomlari muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningizda. Tabarruk 66 yoshlar sizga ham muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga olislardan mehribon singlingiz, joni jigaringiz, hattoki aytishim mumkinki qizingiz alangalik salomlar, sog'inchli salomlar aytib yubordilar. Ancha bo'ldiki Lafz opamlar rosa tayyorgarlik ko'rdilarki, bizlarni joni jigarimiz, bizlarni mehribonimiz, jannat makonimiz biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun yelib yugurgan, xalq uchun mehnat qilgan opajonimizni tavallud ayyomlari, bizlarni mehribon opamiz tavallud 66 yoshlarini qarshi oldilar. Albatta birinchi galda dedilarki, opajonimga guldastalar olib borsangiz eng chiroylilarini olib oling dedilar. Nimagaki bizlarni opajonimiz biz uchun har doim chiroyli bo'lib qoladilar deganlar. Siz uchun ajoyib bo'lgan chiroyli guldastalar, albatta gulduros qarsaklar bilan birgalikda. Qolaversa albatta hali hammasi emas, kechaman Lafz opamlar bilan gaplashsam aytdilarki, o'zi aslida opam, lekin aynan men uchun onamdaylar. Nimaga? Sababiki yosh bola edik, kichkina bolachalar edik. Ota-onamiz kurortga dam olishga ketsalar, aynan shu opamnikiga meni qo'yib ketardilar. Hattoki jiyanim bilan oramiz yosh. Men o'zimni onamdek yaxshi ko'raman. Biz uchun bor mehrlarni berardilar. O'zi bir oy turardimu, lekin onamdek yaxshi ko'rib qolardi. Men juda-juda hurmat qilgan insonni tavallud ayyomlari, o'zimni nomimdan qolaversa barcha ahli oilamiz nomidan albatta opajonimga eng tilaklarni tilab qo'yinglar, yaxshi tilaklarni. Kuyovingiz Ilhom akamni, joni jigarlaringiz, ya'ni jiyanlaringiz Gulruh opam, Mehrangiz opam, Dilnur opamlar, qolaversa Shahzodbek akam nomlaridan, qolaversa Rossiya diyorlaridan qizingiz Nargiz opam nomlaridan barcha yaxshi tilaklarni aynan siz uchun tilab yubordilar. Albatta hali bu hammasi emas, siz uchun Lafz opam yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, opajonim xonadoniga tashrif buyursangiz opajonimga eng aziz sovg'alarni olib boring deganlar. Siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'ani olib keldik, sababiki shunday aziz kitobimiz borki, albatta jannatga qaysi yo'l bilan borish osonligi yozilgan, Alloh taolaning buyuk rahmonining kalomlari tushirilgan eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan albatta Qur'oni Karim, joy namoz, tasbihlar aynan siz uchun olib kelganmiz. Albatta gulduros qarsaklar bilan qabul qilib olasiz. Rahmat. Bir bor 66 yoshlar sizga muborak bo'lsin. Tabarruk yoshlar har doim sog'u salomat bo'lib yuring, yuzingizdan ko'zingizdan hech qachon tabassum arimasin. Qolaversa albatta aynan siz uchun Lafz opam yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilar. Opajonimdan yo'qlarga tashrif buyursangiz opajonimga
shunday sovg'amni yetkazib qo'ying deganlar. Bu shunday sovg'aki Matlubona, bu sovg'ani ma'qulingizga topshiraman. Nimaga desangiz, bu olisdagi mehribon singlingizni aynan siz uchun qalblaridagi sovg'ani olib kelganman, keltirganman. Mayli desangiz, sizga shuni o'qib beraman, albatta. Olisdagi mehribon singlingizni undan qabul qilib olasiz. G'alib boshga bardosh tilayman. Didor uchun kunlar sanayman. Har nokasga bosh egmayin deb, opa, sizdan duo so'rayman. Duoingiz toshlarni yosin, ko'zimdagi yoshlarni olsin, yuragimga osoyish solsin, opajonim, sizdan duo so'rayman. Nomardlar ko'p dunyoda, qarang, tuz sepishar ko'rsalar yarang, shular ichra yuribman arang, opajonim, sizdan duo so'rayman. Duo aylay, topay halomat, hayotimga kirsin tarovat, ko'ksimdagi jonim omonat, opajonim, mehribonim, sizdan duo so'rayman. Mana shunday joy bo'lgan satrlardan, olislardan, Dilafruz opam nomlaridan qabul qilib bo'lasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa, gulduros satrlar bilan birgalikda yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramdan ajoyib shodiyonalar qo'lingiz bo'lsa, qo'lingizga albatta. Mana shu yerda iltimos qilardim, Nargiz opamni tilla uzuklari, tilla sirg'alari bor ekan, chiroyli qilib taqib qo'yamiz albatta. Gulduros satrlar bilan birgalikda, marhamat. Shu yerda nabirangiz, ya'ni Ozoda opamning qizlari Gulzoda oyibor ekanlar. Shu yerdan Gulzoda oyini davriga taklif qilsam, Gulzoda oy sizga ham 18 yoshdan 18 bahorlar muborak bo'lsin. Aynan siz uchun olislardan Nafiz opamdan, to'laversa Nargiz opamdan, barcha yaqinlar nomidan aynan siz uchun ajoyib bo'lgan sovg'alar, albatta Gulduros qarchaklar bilan birgalikda. Uzoq umr tilaymiz, har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Hayotda nimaiki yaxshi tilaklaringiz bo'lsa, barchasi amalga oshishiga tilakdoshmiz. Qolaversa, qo'shaloq bayramlar, ro'za va ramazon oylari bo'lib bo'lsa, albatta tug'ilgan kundan joy bo'lgan to'rtlar ustiga shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bildirmasak, tug'ilgan kunda nimadir kamday bo'lib qoladi. Savobli sizlar uchun ajoyib bo'lgan tortimiz ham bor, albatta mavzuda turgan shamlarni yoqib beraman. Endi birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa, kelgusi yil mana shunday kunlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishaverasiz. Marhamat, birgalikda qo'llab-quvvatlaymiz. Rahmat, yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar, ajoyib shodiyonalar muborak bo'lsin. Albatta, kelinglar, birinchi galda mikrofonni Gulzoda oyiga bermoqchiman. Onajoningizga ikki og'iz yaxshi tilaklar. Qolaversa, olisdagi Dilafruz opamlarga, Nargiz opamlarga, xolangizga. O'ylaymanki, albatta, o'qituvchini nabirasida ham yaxshi so'zlar bo'lsa kerak. Marhamat, ikki og'iz yaxshi tilaklar sizdan. Avvalambor, assalomu alaykum hammaba. Mana umrim. Bugun onamni tug'ilgan kunlari ekan. Ilohim yuzga kirsinlar, baxtimizga sog' salomat yursinlar. Yana bir bor hammalaringga rahmat. Uzoqdagilarga, hammalariga kuch-quvvat bersin, doimo sog' salomat bo'lib yurishsin. Hammalariga kattakon rahmat. Rahmat, Gulduros qatilar bo'lsin, rahmat. Rahmat, marhamat, endi ustoz, yerdagi tilaklarni aynan sizda eshitamiz. Olisdagi yaqinlarga, shu yerdagi bir-biridan mehribon joni deganlarga. Kitobingiz bir ochiladi. O'zbegim, avval so'zini assalomdan boshlagay. Duch kelsa yori birodar, xush kalomdan boshlagay. Assalomu alaykum, qalbida iymon, suyangani Qur'on, sevingani Alloh, sog'ingani Rasululloh, kalimasi la ilaha illalloh, Muhammadan Rasululloh bo'lgan o'zbegimning muhtaram, munis onaxonlari, aziz opa singillar, mening qizlarim, kelinlarim, jiyanlarim, mening yaqin insonlarim.
qalam ranjida qilib kelibsizlar xonadonimga. Xush kelibsizlar. Nur edida to'jisar deyman. Rahmat sizlarga hurmat qilib kelganlaringiz uchun. Uzoqdagi singlimga, qizimga katta rahmat. Mana shunday e'tibori uchun. Sog'-salomat ishlab kelsin. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Safarda yurganlarning safarlari bexatar bo'lsin. Mening qizim ham mana ishlab kelib, o'z niyatlariga erishsin, farzandlarini yo'liga olsin. Men ham sog'-salomat faqat ularning duo ijobini qilaman. Sizlarni ham ishlaringizga omad. Hamma vaqt mana shunday xalqning xizmatida yuringlar, charchamanglar. Olinglar o'ldirmanglar, to'linglar to'kilmanglar. Mana shu yerda o'tirganlarni avvalo yer asrasin, samo asrasin, dasturxon boshidan birov asrasin. Men bandaman, qo'limdan kelmas, ular asramasa, Alloh asrasin. Rahmat. Rahmat, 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 yaxshilaganingiz qanday bo'lsa, hamroh bo'lgunsa. Albatta, endi shunday chiroyli bayramona davrani davom ettiradiku. Keyingi navbatda chiroyli qo'shiq berib, uyga kirib qolaylik, zero bayram bayram deb bo'lsa. Marhamat, yuragimdan o'tib boriladi, barchani davra markaziga taklif etib qolamiz. Bir yangilikda. Chilek shunaqa shodiyona bo'laversa, albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni aynan bugungi sanaga chiroyli qilib tarix zarvaraqlariga muhrlab qo'yaylik. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz, esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Har esdalikka qoladi, qolaversa tarix zarvaraqlariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yerdagi navbat fotosessiya albatta.